Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasida faol jurnalistlar taqdirlanishdi. Kundalik hayotimizning ajralmas qismi bo'lgan ommaviy axborot vositalari xodimlari haqida so'z yuritganda, avvalo yangilik izlab, hayotning qaynoq nuqtalariga kirib boradigan xolislik va haqqoniylik, vatan va xalq manfaatlarini birinchi o'ringa qo'yadigan olijanob va mas'uliyatli soha vakillarini tasavvur qilamiz. 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan viloyat bojxona boshqarmasida vohamizda faoliyat olib borayotgan bir guruh soha vakillari taqdirlanishdi. Jurnalistlar yurtimizda ro'y berayotgan voqelikka teran ko'z bilan boqib, o'z qarashlari bilan tasavvur etib fikrlaydigan jonkuyar insonlar, qalbi qaynoq kishilar. Bugun davlat boshqaruvi hamda xalq o'rtasida o'zaro hamkorlikni aynan mana shu kasb egalari jonkuyarlik va fidoyilik timsolida ko'ramiz desam, aynan haqiqatni aytgan bo'laman. Xalqparvar siyosatni targ'ib etadigan sizlarning O'zbekiston taraqqiyotidagi ulushi, salmog'i, sifatli, sharafli xizmatlar esa samimiy ehtiromga loyiq. Dastlab O'zbekiston Respublikasi Davlat Bojxona Qo'mitasi raisining tegishli buyrug'iga muvofiq sohaning 4 nafar fidoyilariga Davlat Bojxona Qo'mitasining qimmatbaho sovg'asi tantanali ravishda topshirildi. Shuningdek, tadbir davomida boshqarma faoliyatini keng yoritishda yaqindan fidoyilik ko'rsatgan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillari boshqarmaning tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Albatta, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganlardek, sizlar mening yelkadoshimsiz, yordamingizga tayanaman, adolatni yetkazishdan to'xtamanglar, qo'rqmanglar, ortingizda prezident turibdi, degan so'zlari bugun ommaviy axborot vositalari vakillariga katta kuch berib, keyingi ishlar rivojiga turtki bo'ladi. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz hamkasblar.